Aha, endi reklamiz bor ekan. 5 chiqadi, чистый. Чистый Qalig'i 5. 307 chiqadi. Aha. 307 360 ming so'mdan kelishamiz. 360 ming so'mdan kelishadi ana bu ustida. 307liki bu. Ha, Keyin 207ligi. Bir dakika. Lekin bekalarimiz ko'p ekan yana. Bu yana bekalamiz bor. Yana buni ham размер i 5. Aha, Buni ham размер i 5. Mana puli 330 ming so'm hozir ko'p odam 330lik bilan bu 360ligi adashtiradilar. Ha, o'zim Bu qara havo. Bu qalin. Buni ham 380 sotganmiz. 360 ga tushirdik, ustida kelishamiz. 345 ming so'm odam beramiz. 340 345 ming so'm odam beramiz. Buni 320 dan beramiz oxiri. Aha, 320 dan yana. Kalamiz ham bor edi. Buni ham ko'rsatib o'tar yana. Ha, Ben упаковкада yana. Ha, tashkali narsa. Tashkali. Uzunasi 4 metr. Aha, uzunligi 4. Kalını 2.6 2.6. 55 ming so'mdan 55 ming so'mdan. Ha. Keyin buni 50 ming so'mlik ham bor. Ana hozir kuzatib o'tdik uni. Aha, 50 ming so'mlik ham bor ekan. Strafilamiz yana. Aha. Pechatli. Размер i 10 santim chiqadi, kalını 3 chiqadi. 70 ming so'mdan qo'yib beraman. 70 ming so'mdan. 70 ming so'mdan. Kelishadi ana bu ustida. Ishqilib o'zlari arzonlar. Ibida keyin 22 santim chiqadigan ne bor? 22 ga 4 tane var. 22 ga 4. Ha. Yana. Hmm. 22 4 ga. chiqmaydi, lekin 3 yarim, 4 tab aytamiz. 3 yarim chiqadi размер i. Aha. Yana 3 yarim. 3 yarim ekan. Ha. Mana puli 170 ming so'mdan 170 ming so'mdan. kelishadi ana bu Hop, ustida. Kelishayotgani bor. 160 ming so'm odam beramiz. 160 ming so'm odam. Endi yana 5 metrlik pol taxtalarimiz bor. Aha, 5 metrlik pol taxtalar. Yana. Yana pachkada. Yana pastga hammasi shundan просто uni tomoshkana bu ham boyag'i quyosh olib Ava. bittasi qizargan. Yana pachkada turgani bor. Toza asilmon pastga. Toza pachkada. Ko'p bundan ham. Puli 65 ming so'mdan qo'yib beramiz. Размер i 14 ga 2 yarimlik. 14 ga 2 yarimlik yana. Ha. 60 ming so'mdan. Bu yerda qalin taxtamiz bor. 2 metrlik. Shu 7 14 ta размер. Materiali sosna. Ko'rib turgan taxtayna 14. Yana 2 7. 90 ming so'mdan 87 ming so'mdan beramiz oxiri. Aha. Dastavkasi mixi ichida. 10 million o'zi oldi. Qo'shib beramiz. Bakalım. Ava, kelaverasiz. Tabii skladdan o'zidan bo'lsa bor. Hmm, Uni- ish qilib ko'p. Ha, Taxtada. Vej ko'p. Do'sti, endi u shundek o'zidan bor. Ava. Ana kelsalar ustida kelishib, siz nomingizdan kelsalar, yana aytib kelishgan puldan keyin ham qaytib bir rozi rizochilik bilan yuboramiz xudo. Ava, xudo xolasa ozgina yetmay qolganda turban berasiz, xudo xolasa. Lekin ham turamiz, lekin Ana. shu misol bir oy desalar, bir oy vaqtida bersalar oldi, turib Ava. beramiz. Xudo Ana. xohlasa. Shu aytgan vaqtimda bersangizlar, xudo xolasa beramiz. turib ham beradi. O'zimiz ham shu turayliga ozgina oldik, yana dim zo'r. Madam yana ibida yana bir strafil, balki men sizga o'tdik endi. Ava. Ibida 11 3 birlik strafilim bor. Aha. Buni 80 ming so'mdan qo'yib beraman. Dastavkasi ichida, mixi ichida. Mexam ichida. Ava, sifati zo'r yana. Konkret narsa. Endi hozir bitta strafillarimiz ko'p. Endi shipr sezon to'xtana qolib ketdi-da. Ha. Endi yana shipring fragonna Aha. размер i 10 chiqadi. Aha. Ko'p chiqadi. Fragona berib turibmiz. 190 sotganmiz buni. 160 dan ham sotganmiz. 140 ming so'mdan qo'yib beraman. 140 ming so'mdan endi. Ava, ustida kelishar ham bu yana. Yana размер i. Qalinligi 4 chiqadi. Eni chiqadi 14, uzunasi 6 metr. Uzunasi 6 metr. Garbida ham narsa yo'q. Buni shundan necha so'm berdingiz bahosini? 10chadan beraman. 140 ming so'mdan qo'yib 140 ming so'mdan ha? beraman. 180 ming so'mdan beruvdingiz mana erraqlar. Shu arzonlar qanday shunda? Vaqtida ha, ha, ha. Bu yana yo'milgan taxtamiz. Узина si buni 575 da, endi 6 emas, 575. 575 ha? Sifati dim zo'r. Endi ustini olib qilash. Nolibka bu, degan yo'q. Materiali sosna. Yaldirab turibdi yana ajoyib bu. 80 ming so'mdan qo'yib beraman buni. 80 ming so'mdan. 80 ming so'mdan yo'l olgani tayyori, lekin узина si 575. Ha, uzunligi 575 ekan. Keyin bu yoqqa kelsangiz, bu yerda yana 4 metrlik стропил ham bor. Aha, 4 metr. Razmeri 13,5lik. 13,5. Bir dona горбыль ham yo'q. 55 ming so'mdan ustunda kelishari bor. Kelishib 55 ming so'mdan yana kelishib beraman deb turibdilar. Kelishib beramiz. Keyin bu yerda yana 4 metrlik pol taxtalarimiz ham bor. 4 metrlik. Endi bu yerdan bu taraf mana geçseniz. Bu yerda materiali sosna, eni 14lik, qalin 2,5lik, puli 50 ming so'mdan kelishib beramiz. Ha, biz 50 ming so'mdan. Keyin bu yerda 11 haqiqiy 3,5lik стропил ham bor. Чистый 3,5 chiqadi. Puli 85 ming so'mdan. Узина si 6 metr. 11ga, lekin 11dan ziyod chiqadi uni razmeri. 11,5 ko'rsatadi. Yana 11,5. 11,5. Yana qalini чистый 3,5 ko'rsatadi. Buni pulini 85 ming so'mdan kelishari bor. 85 ming so'mdan yana kelishari bor deydi.